Assalomu alaykum. Mana Sirojiddin bozorini ikkinchi filialidagi mashinalarni обзор qilishni boshladik. Bugun bozor. Xudo xohlasa, mashina bozoridan qaytgan odamlarga mana bu yerda 83, 81, 87 bir birisidan yaxshi, chiroyli mashinalarimiz bor. Ko'p mashinamiz родной. Aytib berilgan краска qilib tayyorlangan mashinalarimiz nihoyatda ko'p. Mana bu tomonda yana 89-yil. Mana mashinamiz ham mana 89. Bu mashinamiz bor, mana 88. Bu yerda ozroq mashinamiz mana shu mashinamiz bo'ladi. 88, техпаспорт, yangi GBlari bor. Motorlari, ходовой lari yaxshi. Mana shu mashinalarimiz oxirgi narxi biz 850 dollarga beramiz bularni. Bu tomondagi mashinalarimiz 1700, 1500. Bu ham 1500, 1300dan kami bor. O'tib beramiz, kelishamiz. Mashinalarimiz serob, nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa.